Bugun O'zbekiston-Amerika munosabatlaridagi asosiy savol O'zbekistonning ichki siyosati, ichki ya'ni islohotlar dinamikasi va mana shu dinamikadan hosil bo'ladigan ohang va ohang natijasida O'zbekistonning G'arb bilan qanchalik ishonchli va yuqori salohiyatli hamkorlik qila oladi degan savol paydo bo'ladi. Oq uy. 3 noyabr kungi saylov AQSh yangi prezidentini aniqlab beradi. Respublikachi Donald Tramp va demokratchi nomzod Jo Biden bu yilgi saylovda asosiy raqiblar sanalishadi. AQSh yangi O'zbekistonning o'zaro aloqalarida strategik sheriklikning yangi davrini boshlagan ilk g'arb davlati bo'ladi. Ammo Amerika Qo'shma Shtatlari mustaqil O'zbekiston bilan munosabatlari silliq kechmagan dunyoning ikkita global qudratidan bittasi ham sanaladi. Bu yilgi AQSh prezidentligi saylovi natijasi Mirziyoyev davri O'zbekistoni mamlakatning milliy manfaatlari uchun nimani anglatadi? O'tgan 4 yillik Donald Tramp prezidentlik qilgan 4 yillik O'zbekiston tarixidagi O'zbekiston-Amerika munosabatlarining eng ijobiy bir pallasi deyish mumkin. 2018 yil may oyida yangi prezident Shavkat Mirziyoyev Oq uyga Vashingtonga taklif qilindi. Ancha bir yuqori munozamat bilan rasmiy bir darajada kutib olindi. Qiyoslash uchun aytish mumkinki, masalan, Rossiya Federatsiyasini boshqarayotgan Vladimir Putin o'tgan 20 yil davomida biror marta ham Vashingtonga Oq uyga rasmiy tashrif bilan taklif qilinmadi. O'tgan 4 yilda O'zbekiston-Amerika munosabatlarida kuchli zo'riqishlar yuz bermadi. O'zbekiston siyosati, O'zbekiston davlat boshqaruvi, inson huquqlari va siyosiy islohotlar nuqtai nazaridan qattiq tanqid qilinmadi. Aksincha, bir necha bor jiddiy bir shaklda yoki mo'tadil bir shaklda ijobiy baholandi, olqishlandi. Amerika O'zbekiston munosabatlarini anchagina ishonarli deyish mumkin, chunki biz bilamizki, Donald Tramp odam tanlaydigan bir siyosatchi shaxs sifatida uning Shavkat Mirziyoyev bilan munosabatlari ijobiy bir shakllangan edi. Joe Biden, Biden yoki Harris keladigan bo'lsa, uning dasturlaridan bilamizki, uning asosiy nishoni, tanqidiy nishoni yoki Amerika quvvatini, qudratini nishoni bo'lgan davlatlar bu birinchisi Rossiya Federatsiyasi, ikkinchisi O'zbekiston yaqinidagi O'zbekistonning yaqin bir birodar davlati bo'lmuş Turkiya hokimiyati hukumati hisoblanadi. Ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarining o'tgan davrda shakllangan global dunyoqarashi, global ta'sirini parvarishlash uchun Atlantika bo'ylab va dunyoning boshqa mintaqalari bo'ylab hamkorlikni qaytadan iziga qo'yish, kuchaytirish bayonotlarini berib kelyapti. Demak, O'zbekiston uchun bu yerda bir qancha muhim nuqtalar mavjudki, agarki Rossiya Federatsiyasida Amerika Qo'shma Shtatlarining bosimlari kuchayishi natijasida o'zgarish beradigan bo'lsa, bu ko'proq O'zbekistonning geosiyosiy mustaqilligini parvarishlashga yordam beradigan omil bo'lishi mumkin. Lekin Turkiya Jumhuriyatida, Turkiya Respublikasida hokimiyat o'zgarishi yoki zo'riqishlar bo'ladigan bo'lsa, bu O'zbekistonning geosiyosiy asosiy hamkori bo'lib shakllanayotgan Turkiya va O'zbekiston munosabatlarida ma'lum bir mavhumliklar shakllantirishi mumkin. Shuningdek, Jo Baydenning hokimiyatga kelishi, demokratlarning hokimiyatga kelishi Amerika Qo'shma Shtatlari va Xitoy munosabatlarni ham qaytadan anchagina jadal bir shaklda zo'riqishlar vektori tomon yo'naltirish ehtimoli mavjud. Demak, Jo Bayden yoki demokratlarning hokimiyatga kelishi Markaziy Osiyo mintaqasidagi geosiyosiy bugungi anchagina bir tinchgina vaziyatni geosiyosiy kurash tomon chorlash ehtimoli mavjud. Va bu o'ylaymanki, O'zbekiston uchun Markaziy Osiyodagi asosiy davlat, barcha davlatlar bilan qo'shni bo'lgan, jumladan Afg'oniston bilan qo'shni bo'lgan O'zbekiston uchun qo'shimcha geosiyosiy bonuslar yoki imkoniyatlar berish ehtimoli mavjud.
jumladan demokratlarning hokimiyatga kelishi kun tartibiga yana oldingidek inson huquqlari va siyosiy islohotlarni qo'yish bu tabiiy deb o'ylayman. Lekin ayni paytda O'zbekiston mana bu inson huquqlari va siyosiy islohotlar nuqtai nazaridan bugungi kunda Karimov davridagidek tanqid qilinmaydi va bu o'ylaymanki, bu borada ham O'zbekiston yangi ma'muriyat bilan agarki Joe Biden hokimiyatga keladigan bo'lsa, hamkorlikka zarar yetmaydigan bir shaklda dialogni, o'zaro munosabatlarni parvarishlab boradi deb o'ylayman. Lekin o'ylaymanki, Trump keladimi yoki Joe Biden keladimi, ularning bevosita O'zbekistonga munosabati qayta ko'rib chiqilmaydi. Munosabat biroz bo'lsa-da kuchaysa kuchayadi, lekin pasaymaydi. Va Amerika Qo'shma Shtatlari ma'muriyati Markaziy Osiyoning eng avvalo O'zbekistonning geosiyosiy mustaqilligini urg'ulashda, davlat mustaqilligi, geosiyosiy mustaqilligini urg'ulashda va parvarishlashda O'zbekiston bilan mintaqaning boshqa davlatlari bilan hamkorlikni davom ettiraveradi degan fikrdaman.